Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli körülmeler. İstiklal kündülük haberler programımızı görüşmelerine karşılayalımız. Mən Abdullah Yılğun. Programımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya kün tərtibindəki ən mühim xəbərlərini huzurunuza sunumuz. Qınam istiqtanlar ekranımız olsun. Xitay bilən Hindistanın münasibəti barğansıri kəskinləşməkdə. Arunachal ştatı məsələsində Xitay bilən Hindistan arasındakı təlaş-tartış davamlı küçüyətqan bulub, Xitay Müdafiə Nazirliyi məzkur rayonun qədimdən tərtib Xitayın zəmini ikənligini dəva qıldı. Xitay Mərkəzi Televiziya Stansiyasının xəbər qilishçə, Xitay Müdafiə Nazirliyinin axbarat bəyanatçısı Wu Chen 28 mart müxbirlərini kütüb eləş yığınında müxbirinin Arunachal ştatı haqqındakı sualığa cavab verib, məzkur rayonun qədimdən tərtib Xitayın zəmini ikənligi Arunachal ştatı degan yerinin mövcud əməsliyi haqqında jar salğan. Wu Chen yana Amerikanın talaş-tartışqa qudrat qolu qılıbatqanlığını, Xitay bilan Hindiston o'rtasida chegaraga yetishlik mexanizm va aloqa yo'li borligini tarafning chegara masalasini suhbatlashish, kengash orqali muvofiq bir taraf qilish orzusi borligini bildirgan. Hindiston davlat mudofaa ministrligi 26 mart Xitoy rejimining Arunachal shtatini Xitoy zimini deb da'vo qilishining bema'nilik ekanligini, Arunachal shtatining Hindistonning ayrilmas bir qismi ekanligini ta'kidlagan edi. Oldingi hafta Amerika tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Vedant Patil Arunachal shtatining Hindistonning zimini ekanligini harbiy yoki puxraviy vosita orqali amaliy kontrol qilish sezig'ini bo'sib o'tishga qarshi turganligini e'lon qilgan edi. 藏南地区自古以来就是中国的领土，这是不容否认的事实，哪来的什么阿鲁纳恰尔邦？ United States recognizes Arunachal Pradesh as Indian territory. Xitay Arab ellerinin gözünü boyashqa urunmaqda. Xitay Sharq Turkistanda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatida Arab dunyosining gözünü boyash uchun zo'r kuch sarf qilayotgan bo'lib, bu hafta Arab davlatlari siyosiy partiyalari kadrlar tekshirish ömigini Sharq Turkistanni ziyorat qildirgan. Xitoy tashviqot organlarining xabar qilishicha, atalmish Uyg'ur Abdumrayliq partiya komitetining sekretari Ma Shengrui 27 mart tushdan keyin Urumchida Arab davlatlari siyosiy partiyalari kadrlar tekshirish ömigidagilar bilan ko'rishgan. Suhbatda qo'rchoq amaldorlardan Elzod Ahmadjon, Abdurraqib Timirniyoz qatorliklari birga bo'lgan bo'lib, oldi bilan Ma Shengrui ömak a'zolariga navbatdagi Sharq Turkiston vaziyatini burmalab tanishtirib, Shinjong jamiyati muqim har millat xalqi ittifoq yashamoqda. Navbatda xalqaroda Shinjong masalasida tarqalayotgan gap-so'zlar amaliyotda g'arb ellarining Xitoyni cheklash uchun chiqargan siyosiy nayranglari deb bildirilgan. Xabarda qayd qilinishicha, tekshirish ömekining ömek boshlig'i Palestin Fatah inqilobiy komitetining a'zosi Bassam Zakarni Suriyaning sobiq ma'muriy taraqqiyot ishlari davlat ishlari ministri Suriya Kommunistik Partiyasi siyasiy byurosining a'zosi Abdullah Halil, Livan Sotsial Taraqqiyparvarlar Partiyasining muavin raisi Xabul Ba O'in, Misr Kommunistik Partiyasi Markaziy Komitetining a'zosi Said Abdullah Zayir, Falastin Xalq Kurash Fronti siyasiy byurosining bosh kotibi Muhammad Alush ilgari keyin so'z qilgan. Ular birdek har millat xalqining xotirjam dini e'tiqod erkinligidan to'liq bahramand bo'lgan holatda yashayotganligini, bu yerda ko'rgan anglaganlarni texamo ko'p kishilarga sözləb yeridiganlığını bildirib bildirləşqan. Xitay rejimi yaqınqı yıllardan buyan Şarqı Türkistanda İslam dini və asaslıqı Uyğurlar bolğan Türkiy xalqlarını bütünlüy yoqutuş üçün atalmış yeni siyasətlərini tüzüb çıxıb məcburi icra qılıb gəlməkdə. Şunun bilan birgə Ərəb dünyasından hər xil namlar bilan ömək təşkilləb Şarqı Türkistanını planı boyunca ziyarət qıldırıb xalqının dini və milli kimliginin bütünlüy qoğdalğanlığı, dini erkinliknin toluq kapalətkə iyi ikkəlliki haqqıda jarsalsa, içki təşviqatı atalmış İslam dinini xitaycılaşdırıb dinni sosializmga bo'ysundirish degandek safsatalar bilan irqiy qirg'inchilik siyosatini davomli ijro qilmoqda. Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligi bu haqda bayonot e'lon qilib, Arab ellari hay'atining Xitoyning saxta tashviqotiga moslashib qilgan ziyoratini qattiq ayibladi. Bayonotda mazkur hay'atning muborak Ramazon oyida ishg'oliyat ostidagi Sharq Turkistonni ziyorat qilishining amaliyotda Ramazon oyiga haqorat ekanligi, Sharq Turkistonda irqiy qirg'inchilik yurgizayotgan Xitoyning islomga aloqador barliq so'z harakatlarini, jumladan Ramazon oyidagi barliq ibodatlarni cheklaganligi, adolat va izzat hurmatning siyosat va iqtisodiy manfaatdan ustun o'ringa qo'yilishi kerakligi ta'kidlandi.
Yeni bir tarafdan Xitoy kutib olgan mazkur ömek a'zolarining hammasi degidek Xitoy rejimi bilan o'xshash ideyadagi kommunizm ideyasidagi kishilar ekanligiga diqqat qo'zg'idi va Xitoy rejimining o'zining dumbiqini chaladigan kishilarni tanlab taklif qilganligidek haqiqat mo ko'zlardan qochmadi. Nepal Hindistan'ı qayırıp qoyup Xitoyga yaqinlashdi. Nepal Hindistan bilan bo'lgan munosabatini qayırıp qoyup Xitoy bilan bir belvoq bir yo'l savdo plani bo'yicha baldurroq kelishim tuzishga qo'shilgan. Amerika vazining 29 mart xabar qilishicha Xitoy Nepalning bir belvoq bir yo'l turiga qo'shilish masalasini uzunga so'zayotgan bo'lib, ikki taraf bu hafta kelishim hosil qilib, bir belvoq bir yo'l turini yo'lga qo'yish planini baldurroq tamomlashga qo'shilgan. Nepal muavin bosh ministri qo'shimcha tashqi ishlar ministri Narayan Kaje Sherista bilan Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi 26 mart Beijingda suhbat o'tkazgan bo'lib, suhbat yig'inida ikki taraf bir belvoq bir yo'l turidagi hamkorlikni tezlatish va'dasini qayta ta'kidlagan hamda yo'lga qo'yish planiga imzo qo'ygan. Wang Yi Sheristaga ikki tarafning o'zaro siyosiy ishonchini mustahkamlashni hamda bir belvoq bir yo'l savdo turini o'rtaq barpo qilishni xohlaydiganligini bildirgan. Xabarda qayd qilinishicha, Nepalda yuz bergan yaqinqi siyosiy o'zgarishga agishib, yangi partiyalar ittifoqi Xitoyga tayinish tarafga moyil bo'lgan. Bu holat Nepalni Hindistondan texami yiroqlashtirib, Janubiy Osiyodagi kuch tangponligiga ta'sir ko'rsatdi-kan. Nepalning kommunist partiyalardan biri bo'lgan Mao Zedongchilar markazining raisi, Nepalning hozirgi bosh ministri Pushpa Kamal Dahal hokimiyat ittifoqini o'zgartirib, uzun o'tmay darhol muavin bosh minister, qo'shimcha tashqi ishlar ministri Sheristani Xitoyga avatib 24 martdan 1 aprilgacha 9 kunlik ziyorat o'rinlashtirgan. Nepalning yangi tashqi ishlar ministri Sherastaning vazifasiga o'tirib 3 hafta bo'lmayla Xitoyda ziyoratda bo'lishi talashtirish qo'zg'agan bo'lib, tahlilchilar Nepalning shimoliy qo'shnisi Xitoyga moyil bo'layotganligini ilgari surgan. Tadqiqotchilar bu vaqtda to'xtalib, Nepal-Xitoy munosabatining allaburun marksizm va mavzudun ideologiyasiga ega o'rtaq partiya munosabat bosqichiga kirganligini, har ikkisi kommunist partiya tomonidan boshqarilgan bo'lg'achqa, ikki taraf doim bir-biridan o'rganganligini va tajriba almashtirganligini bildirgan. Polsha bosh ministri dunyo yangi bir urush davriga qadam qo'ydi dedi. Polsha bosh ministri Donald Tusk dunyoning yangi urush davriga qadam qo'yganligini o'tirg'i qo'ydi. Turkiya ovozi radiosi xabarida bildirilishicha, Polsha bosh ministri Donald Tusk dunyoning 2-chi dunyo urushidan buyonqi eng xalqiliq davrni boshdan kechirayotganligiga ishora qilib, dunyoning yangi urush davriga qadam qo'yganligini qabul qilish kerakligini ta'kidlagan. Donald Tusk muxbirlarga bayonot berib, kelgusi 2 yilning hammasini belgilaydiganligini ilgari surib, men hech kimni qo'rqitishni xohlamayman, ammo urush navbatda o'tmishda qolgan bir narsa emas. Bu bir reallik bo'lib 2 yil ilgari boshlandi. Hozir kishini eng andishiga soladigani har qanday ssenariyaning yuz berish mumkinchiligining borligidan iborat haqiqat degan. U Ukraina vaziyatining 1 yil ilgarigiga solishtirganda murakkab, ammo urush boshlangan vaqtdagidan ko'p yaxshi ekanligini bayon qilib, bizning asosliq vazifamiz Ukrainani Rossiya ishg'ol etidan qo'g'dash va uni bir butun holatdagi mustaqil davlat sifatida saqlab qolish bo'lishi kerak deganlarni qayd qilgan. Hurmatli ko'rmanlar, shunday qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Inshaalloh, ertangi programimizda ko'rishguncha omon bo'lgaysizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.